bismillah vassalotu vassalam al rasululloh va juma namozi masjidda o'qilishligi faqat masjidda de o'qilinadi deyapti dedi, e, dedilar e, bu albatta maqsadga muvofiq narsa ammo agarda masjid bo'lmasdan masalan musulmonlar bir joyda jamoa ishlab yurgan muhojir bo'lib yurgan odamlar bor masalan rossiyada boshqa yerda rizq topib ishlab yurgan odamlar o'zlari bir jamoat bo'lib agar juma o'qilishlikka bir sharoit bo'lsa juma o'qilsa bo'ladi juma o'qisa bo'ladi lekin masjidda bo'lsa masjid bo'lib tursa masjidda albatta masjidda o'qishliklari kerak masjid bo'lmagan holatlarda o'zlari bir jamoat bo'lib bir yerda yig'ilib juma o'qisa bunda man qilayotgan narsa yo'q odamlar o'sha juma shartlari topilsa bir joyda yig'ilib turib jamoat bo'lib o'qiganda peshin o'qiydi boshqa namozlarni o'qiydi o'shanga o'xshab juma o'qisa ham juma peshinni o'rniga o'tadi inshaalloh lekin masjid bo'layotgan bo'lsa albatta masjidga borib jamoat bo'lib masjidda o'qishliklari kerak jumani xutbasi peshin vaqtidan oldin bo'lib qolsa bo'ladimi bo'lmaydimi bunda xilof bor bunda xilof bor o'sha juma xutbasi peshindan oldin bo'lishligi ya'ni peshin vaqtida bo'lishligi bu rojihi ya'ni peshin vaqti kirgandan keyin qilishlik kerak chunki ulamolar aytishadiki jumani xutbasi peshin o'zi to'rt rakat bo'lsa ikki rakatini o'rniga deyishgan o'sha jumani ikki rakatini o'rniga xutba degan ya'ni bu o'sha juma o'zi asli rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan bizga mutavaros bo'lib kelgan narsa sahobalardan va aymalardan butun amal sobit bo'lib kelgan narsa peshin vaqti kirgandan keyin azon aytilinib keyin umom xutbaga chiqib xutba qilingan xutba doim peshindan keyin bo'lib kelgan o'shag uchun ham rasululloh sollallohu alayhi vasallam sunnatlari shu bo'lgan doim xutba ya'ni peshindan vaqti peshin vaqti kirgandan keyin bo'lgan allohu alam endi ammo agarda bu bir bu ham bir mazhab yo'q bu xutba bu boshqa bu oldindan bo'lsa bo'ladi bu shart qilinmaydi lekin sunnati o'zi keyin desa bu ham bir mazhab lekin rojihi o'sha nima peshin vaqtidan kirgandan keyin xutba qilinishligi kerak vallohu alam